Bolalar uchun kitoblar bu g'ayrioddiy adabiyotdir. U rang-barang, yorqin, bir qarashda oddiy, ammo katta yashirin ma'no ko'taradi. Afsuski, juda ko'p odam bir-biridan avlotdan bahramand bo'lgan eski hikmatli hikoyalar, ertaklar va she'rlar yaratuvchisi kim ekanligi haqida o'ylaydi. Shu sababli har yili mashhur aktyor Hans Christian Andersenning tug'ilgan kuni 2-aprel xalqaro bolalar kitobi kuni deb e'tirof etiladi. Kuni kecha 2-aprel xalqaro bolalar kitoblar kuni munosabati bilan 50qal'a tumani axborot kutubxona markazi tomonidan kitobxonlikni bolalikdan boshlaymiz shorosida tuman maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli 1-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida bolajonlar uchun uchrashuv tashkillashtirildi. Uchrashuv davomida axborot kutubxona markazi xodimlari kitobning bolalar hayotidagi o'rni, sevimli asarlar va bolalik xotiralari haqida so'zlab berishdi. Shuningdek, bolajonlarning sevimli ertaklaridan biri Ertak o'rdakcha ertagini o'qib berishdi va ertak bo'yicha ularning fikrlarini tinglab, bolalarga xos savol-javoblar olib borildi. Kunlar soviy, daraxtlar oxirgi barglarini to'ka boshlashibdi. Shamol esa qora bulutlarni haydab kelibdi. Hamsor sovuqdan himoya qila oladigan olmagani uchun o'rdakcha boshpona izlab bir uycha oldidan chiqib qolibdi. Uychada odam yashamas, bir burchakda qari it mudrab yotar. Yerda esa katta oq tovuq aylanib yurardi. Quq-quq-quq-quq. Tashrif buyurgan kim ekan? Voy umrimda bunaqa xunuk jonzotni ko'rmagandim, debdi tovuq. Vov-vov. Tambalik bilan xuribdi it. Ehtimol u tuxum qo'yishni bilar, lekin o'rdakcha tuxum qo'yishni ham bilmasdi. Shunda tovuq jahl bilan yo'qol bu yerdan. Sendek katikkan xonga birovning ko'zi uchib turgani yo'q, debdi. O'rdakcha nima qilibdi? Sovuqda qotib qolmasligi uchun bitta uycha yoniga boribdi. Uychada nima bor ekan? Qarri kuchuk, it va bitta tovuq bor ekan. Mehmonlar tomonidan aytib berilgan ertak bolajonlarda ulkan taassurot qoldirib, ularning fikrlash qobiliyatini yanada kengaytirdi. Uchrashuv davomida kutubxona markazi xodimi bolajonlardan qanday ertaklar o'rganganligini ham so'radi va bolajonlar o'zlarining yod olgan va eng sevimli ertaklarini aytib berishdi. Qadim zamonda bir mamlakatda donishmand qiro qirollik qilgan ekan. Uni farzandi yo'q ekan. Kunlardan bir kun u vijdonli bolani topib, uni o'ziga farzand qilib olsam deb o'ylabdi. Mamlakatdagi barcha bolalarga gul urug'ini tarqatishni deb yuribdi. Shuningdek, tadbir doirasida nomdor nashriyotlar ishtirokidagi kitob yarmarkalari ham o'tkazildi. Unda jajji bolajonlar kitoblar bilan tanishish imkoniga ega bo'lishdi. 50qal'a tuman axborot kutubxona markazida kitobxonlik haftaligi doirasida bir qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. Mana bugun 50qal'a tumani maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli 1-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida 2-aprel xalqaro bolalar kitobxonligi kuni munosabati bilan kitobxonlikni bolalikdan boshlaymiz shiori ostida bolajonlar bilan uchrashuv tashkillashtirildi. Mazkur haftalik doirasida kitobsiz kutubxona jonsiz tanaday gap shiori ostida axborot kutubxona markaziga kitob sovg'a qilish aksiyasi o'tkazilmoqda. Tumandagi mutasaddi tashkilotlar hamda tuman aholisiga ushbu aksiyada faol ishtirok etib, kutubxona fondlarini boyitishga ko'maklashishingizni so'rab qolamiz. Bir so'z bilan aytganda esa milliy o'zligini anglash jarayonida millat kelajagi bo'lgan yoshlarning o'rni alohida ahamiyatga egadir. Chunki yoshlarimizning milliy o'zligini anglashi ajdodlarimizdan qoldirgan moddiy va ma'naviy merosini, urf-odatlar, an'analar, qadriyatlarni o'zlashtirish bilan birga ulardan milliy manfaatlarni, vatan taqdiri va mamlakat taraqqiyoti uchun mas'ullik tuyg'ularining mustahkamlanishini ham ta'minlaydi. O'sib kelayotgan yosh avlodni kitobxonlikka qiziqishni oshirish orqali esa o'ylangan barcha islohotlarga erishish mumkin albatta. Shunday ekan, bu kabi tadbirlar hali davom etadi.